Barchaga salom. Hayvonlarni yaxshi ko'rasizmi? Ularni yillab o'rganish va har safar nimadir yangi narsa kashf etish mumkin. Kuzatish haqida indamadik. Bu bilan butun umr shug'ullanish mumkin. Hayvonlar ajoyib, yoqimtoy va nihoyatda qiziqarli mavjudotlar. Ammo ulardan ham yoqimtoy nima ekanini bilasizmi? Ularning yangi tug'ilgan bolasi mittigina, shirintoy va xilma-xil. Demak, o'z mimimetrlaringizni qo'lga oling va tayyorlaning. Bugungi videoda aynan ular haqida so'z yuritamiz. Ketdik. Oq ayiq. Oq ayiq juda ulkan va vahimali ko'rinadi. Bu katta, og'ir hayvonlar favqulodda sharoitlarda ham yashab ketadi. Ammo ular endi tug'ilganida sizda mehr uyg'otadi. Chaqaloq ko'zi ochilmay tug'iladi va 900 gramdan ham kam tosh bosadi. Bir necha oygacha ular onasi bilan maxsus uyada yashaydi. Uyasidan chiqqanda esa ayiqchalar 10-15 kilogram vaznga ega va baquvvat bo'lishadi. Barchasi ona suti tufayli. Yovvoyi tabiatda yangi tug'ilgan oq ayiqchani umuman ko'rmaysiz. Ammo hayvonot bog'ida buning iloji bor. Ular yangi tug'ilgan kuchukchalardan farq qilmaydi. Kipratikan. Hatto katta kirpilar ham juda yoqimtoy ko'rinadi. Chiroyli quloqlar, marjonga o'xshash ko'zlar, mitti panjalar va ularni silagingiz keladi. Ayrim uy kirpilari bunga qarshilik qilmaydi. Ammo endi tug'ilgan bolalarichi? Kipratikanlarda homiladorlik turiga qarab 35 dan 58 kungacha bo'ladi. 3-6 ta kirpichalar, tikanchalari va tirnoqlari bilan tug'iladi. Albatta, tikanlari hali juda yumshoq, oddiy yunga o'xshaydi, faqat siyrakroq. Ular xuddi velosiped shinasidagi rezinalarga o'xshaydi. Buning barchasi tug'ilish jarayonida onasiga zarar yetkazmaslik uchun. Agar ular qattiq tikan bilan tug'ilganida, kirpilar allaqachon qirilib ketgan bo'lardi. Chunki birorta jonzot bunday jarayonga rozi bo'lmaydi. Fil. Ular yer yuzidagi eng katta sut emizuvchidir va shuning uchun tug'ruqqa juda ehtiyotkorlik bilan yondashadi. Masalan, Afrika savanna fili 11 yoshdan 15 yoshgacha voyaga yetgan hisoblanadi. Moda filning homiladorligi 22 oygacha bo'ladi. Insonlarnikidan 2,5 baravar ko'p. Shu sabab fillar 3-4 yilda bitta tug'ishi ajablanarli emas. Yangi tug'ilgan filcha yarim soatdan so'ng oyoqqa tura oladi. 20 daqiqadan keyin mustaqil yura oladi. Bunda uzoq muddatli homiladorlikning o'rni juda katta. Filchalar yovvoyi tabiatga nozik holda shunchaki moslasha olmas edilar. Shu sabab fillar dunyoga to'liq shakllangan holda keladi. Buning ustiga ular bir necha yil ona sutini ichadi. Shundan keyingina o'simliklarga o'tadi. Ilon. Bugungi video qahramonlaridan farqli tarzda ularni yoqimtoy deya olmaysiz yoki juda ham qiynalib aytishingiz mumkin. Xuddi tabiat ilonlarga birorta maftunkor, yoqimtoy hislatni berishni unutgandek. Ammo bu ayrimlarga ularni sevmaslik imkonini bermaydi. Mavzuga qaytamiz. Shunday qilib, ilonlar tuxumdan paydo bo'ladi. Ko'pchilik biladigan fakt va dahshatli qora manba ham bundan mustasno emas. Erta bahorda bu ilonlar juftlashadi va moda ilon 6tadan 17tagacha tuxum qo'yadi. Shu bilan ilonlarning ota-onalik vazifalari tugaydi. Oradan 80-90 kun o'tib, mitti ilonchalar dunyoga keladi. Ular kichkina, uzunligi 40dan 60 santimetrgacha bo'ladi. 3 metrlik katta manbalar oldida bu albatta hech nima emas. Yangi tug'ilgan ilonchalar tez katta bo'lsa-da, ular tug'ilishi bilanoq o'lim keltiruvchi xavfga ega. Qora manba favqulodda zaharli va dahshatli ilon Afrikadagi ko'plab o'limlarning sababchisi va uning yoshi va o'lchami ahamiyatsiz. Begemot. Biz barchamiz begemot ulkan, ba'zan tajovuzkor jonzot ekani va uning yo'liga g'ov bo'lmaslik kerakligini yaxshi bilamiz. Ammo u tug'ilgan paytida katta tishlari bor gigantga umuman o'xshamaydi. Homiladorlik 8 oy davom etadi. Agar tug'ruq tabiiy usulda amalga oshsa, begemotcha darhol suvda paydo bo'ladi. U o'zi mustaqil suv yuzasiga suzib chiqishi va ilk nafasini olishi kerak. Odatda begemotlar bitta tug'adi. Ammo ba'zan egizaklar ham dunyoga keladi.
onalar o'z avlodi haqida juda qayg'uradi. Bunga shubhangiz bo'lsa, bir tekshirib ko'ring. Onalar begemotchalar atrofidan istalgan hayvonlarni quvib soladi. Hatto o'z juftini ham. Chunki bolakaylar katta tug'ilsa, otalari ularni halok qilish ham mumkin. Bunday xarakter normal holatlarda yuz bermaydi. 1 yoshida begemotcha mustaqil ovqatlanadi. 5 yoshida esa voyaga yetgan hisoblanadi. Ko'rshapalak. Ular o'rgimchak kabi hammaga ham yoqmaydi. Ko'rinishi ham yoqimtoy emas. Qonxo'r vampirlar haqidagi afsonalar ularning nomiga battar soya soladi. Ammo uning bolasi anchagina shirintoy. Ko'pgina turlarida moda ko'rshapalak bittadan tug'adi. Bu tushunarli. Chaqaloqning vazni onasining 40% vazniga teng bo'ladi. Yana qanaqa aka yoki singillar? Bir qancha muddat mittivoy ona suti bilan oziqlanadi va ona farzandi haqida juda qayg'uradi. Ular shakllangan qanotlar bilan dunyoga kelsa-da, uchish uchun tayyor bo'lishiga vaqt ketadi. Masalan, kichik jigarrang ko'rshapalaklar tug'ilganidan 18 kun o'tib ucha oladi. Ammo ko'pgina turlari 18 kunga qadar ham mustaqil harakat qila oladi. Bu parhezga bog'liq bo'lsa kerak. Karkidon. Mitti karkidonlar xuddi mitti begemotlar kabi yoqimtoydir. Ularga qarab turib, qachonlardir bu mittilar ulg'ayib, inson uchun xavfli, bahaybat hayvonga aylanishini hech o'ylamaysiz. Rostdan, ular juda o'yinqaroq va muloyim jonzotlar. Karkidonlar o'zini bunday tutmaydi. Yo'q, siz ularga bir qarang. Mitti karkidon tug'ilgach, oyoqqa turib, onasiga ergashishi uchun 3 kun kerak. Bolakaylar baquvvat ko'rinsa-da, 2-3 yilgacha kattalar himoyasida qoladi. Onasi yangi farzand tug'maguncha. Shundan so'ng karkidon mustaqil yashaydi va tez orada savanna vahshatiga aylanadi. 8 oyoq. Bu allaqanday tropik o'simlikning urug'iga o'xshash shilliq jonzotlar yangi tug'ilgan 8 oyoqlar. Ha, u trik. Ko'pchilik 8 oyoqlar tunda bir marta tuxum qo'yadi. Ular tuxumini qoyalar ostiga qo'yib, yirtqichlardan yashiradi. Ayrim modda 8 oyoqlar avlodini o'zi bilan olib yurishni ma'qul ko'radi. Har nima bo'lishi mumkin. Ularning tuxum qo'yishi va tuxum rivojlanishi odatda 6-8 oyga, ba'zan 1 yilga cho'ziladi. Hatto bir necha yilgacha cho'zilishi ham mumkin. Bu paytda modda 8 oyoq ov qilmay, hech nima yemasdan tuxumni qo'riqlaydi. Tadqiqotlarga ko'ra, qo'shilishdan oldin 8 oyoqlar tanasida qayta qurilish jarayoni kechadi. Shu sabab ona yeyishni istasa ham, baribir hech nima yeya olmasdi. Mittivoy dunyoga kelgach, ko'p o'tmay onasi halok bo'ladi. Ammo tabiat uchun bu unchalik muhim emas. Yangi tug'ilgan 8 oyoqlar o'zi haqida qayg'ura oladi. Shilliq qurt. Ularni uy hayvoni sifatida boqishadi. Ulardan o'simliklarga zarar yetkazgani uchun xalos bo'lishga ham harakat qilishadi. Ammo ular qanday dunyoga keladi? Bizningcha ular doim shunday. Qattiq chig'anoqqa ega shilimshiq jonzot. Ammo bu unchalik to'g'ri emas. Birinchidan shilliq qurt tuxum qo'yadi va har yorib chiqqanda ular 100 tagacha yetishi mumkin. Ikkinchidan 3-4 haftadan so'ng tuxumdan chiqqan shilliq qurtlar o'zining shaffof ko'rinishiga ega bo'ladi. Ular mittigina va haqiqiy shilliq qurtning arvohiga o'xshaydi. Ammo shunday ko'rinishda ham butkul mustaqil bo'ladi. O'rgimchak. Biz barcha mitti hayvonchalar juda shirin bo'ladi deb aytdik. Mayli, so'zimizni qaytib olamiz. Demak, yangi tug'ilgan hayvonchalar va yangi tug'ilgan o'rgimchak bolalari bo'ladi. Sizda araxnofobiya bo'lmasa ham, o'rgimchakning tug'ish jarayonini kuzatish yoqimli mashg'ulot emas. Ko'pgina jonzotlar kabi o'rgimchaklar ham tuxumdan paydo bo'ladi. Ular turiga qarab bittadan 3000 tagacha tuxum qo'yadi. Tasavvur qilyapsizmi ularning yorib chiqishini? Yosh o'rgimchaklar lichinka jarayonining barchasini tuxum ichida kechiradi va dunyoga xuddi katta o'rgimchak kabi keladi. Faqat kichik o'lchamda. Va bilasizmi, bu juda qo'rqinchli. Qo'ygan tuxumlariga g'amxo'rlik qiladigan turlar ham bor. Ayrimlari hatto tuxumdan chiqqan bolalarga ham mehribonlik qiladi. Ammo ko'pincha ular o'z holiga tashlab qo'yiladi va mustaqil o'sadi.
ularning umri uzun emas. Ko'pchiligi 1-2 yil umr ko'radi.